tell the people. Yaxshi imkoniyat hisob ochilyapti. Birinchi golimiz o'yinning 6-daqiqasida kiritildi. Elbek Tolqinov o'yinni o'ziga oldi, raqibni aldadi. Yaxshi imkoniyat. Darvozabon qo'shimcha kuch. Yo'qotdi to'pni. Va gol! Aniq zarbadan keyin. Darvozabonning mana shunday chiqishini jazoladik. Akbar Usmonov. Alvoni. Muhammad Abdulloh Ali. Yassan Solih Ana. Yana bitta gol. Men Bahraynni tanishtirib turganimda biznikilar 3-chi golni urishdi. 2-chi daqiqasida. Bizda va qanday gol! Shahram Faxriddinov kutdi, mo'ljalni to'g'ri oldi. Darvozabon joydan qimirlab ham qo'ymadi. Aniq zarba yo'lladi. Chiroyli harakat. Pas berish kerak. Hisobni o'zgartirish kerak. 5-0. Go'zallik. Husniddin Nishonov va Elbek Tolqinov. Nishonov boshladi. Davom etdi. To'pni to'g'rilab oldi Nishot Rahmatov. Mana endi chiroyli gol bilan yakunladi. 6-0. 10-chi daqiqa. 2-chi taymning 10-chi daqiqasi. Hisob bo'yicha 30-chi daqiqa. Oh, baribir o'tkazib yubordi gol. Endi tan olish kerak bu yerda. Kombinatsiya yaxshi bo'ldi va Ammar Hasan Ali